Neyse ama. Çimildir deyende nemen açınasız? Çimildir deyende? Şu karoçi çimildir deyende orta odanım içi bu içi. Tak kresen. Sanki asal yeletedi. Tam işin tagi de ammalar. Xolalari i tam kuyovi o'rtoqlari turadi i o'sha qanaqadir oqlatdagi o'sha qiz bolami yo'qmi o'shani qonni ko'rsatdi xullas o'sha eshik tagidagi odamlarga keyin qaysi qonni ko'rsatdi oradan yillar o'tib san jalabim o'sha qizlik pardasinikinida agar oradan yillar o'tib shu qiz bola chiqmas ну eri bilan ajrashib ketadigan bo'lsa yo urush bo'ladigan bo'lsa san qiz bola chiqmaganding deydigan bo'lsa erkak kishi mana gandon qiz bola chiqqanman deb turib o'sha qizil lattani yuziga otadi kuyov taraf chiqmasachi tasavvur qilgin nega o'sha kuni otga mingansan o'zing bilmay qo'ygan parda sal joydan qo'zg'alib qolgan chimildiqqa kirding ertasiga qon chiqmay qoldi nima qilarding o'zing sen kutuğa çimildiğinden gapir daldı yok. Ha böyle. Ulu kolemende buna bakıyorum. Bitti de o. Bu bitti de bunca çıroğlu.